Joriy yil dekabr oyining 3-sanasi sifatli avtomobil klassmanlari uchun o'zgacha va unutilmas sanaga aylanadi. Nega deysizmi? Undan bizning reportajimizni oxirigacha ham ko'ring. O'zbekistondagi Aykar kompaniyasining ilk rasmiy avtosaloni ochilishi bo'ldi. Ko'rib turganingizdek, yangi modellarini ham taqdimotini qildik. Aykar avtozavodi Xitoy Xalq Respublikasida Jaguar va Land Rover Motors kompaniyasi tomonidan tashkil etilgan bo'lib turib, ularning bu hamkorlikdagi qo'shma korxonasidagi mahsuli. Aykar mashinasining o'ziga xos ajoyib tomonlari shundaki, mashinaning avtoplatformasi butunlay alyuminiyadan quyilgan bo'lib, bu yengil va mustahkam platforma hisoblanadi. Birinchilardan bo'lib sotib oldik. Juda yaxshi mashina ekan. Nihoyatda qulayliklari zo'r. Bizga juda ma'qul keldi. 4 kun oldin olganmiz mashinani. Juda ham qulayliklari yaxshi. Ayniqsa men ayol kishi bo'lgan uchun endi mexanikani haydamayman. Oldin ham avtomat haydaganman, lekin u avtomat bilan buni osmon bilan yercha farq bor. Yo'lda ketayotganda ham chiziqlarni bosmaslik uchun o'zi ozgina to'g'rilanib oladi. Hamma tomonlama juda qulay. Bitta to'liq quvvat bilan 380-400 km masofani bosib o'tadi. Bunaqa qulaylik yaxshi, menimcha zo'r. Hammani olishlarini tavsiya qilamiz. Aykar zo'r. Crossoverlar sinfiga kiruvchi EQ7 modeli va undan tashqari sedan kuzovidagi budget sinfiga taalluqli Arizo Y modelimiz ochilish marosimi bo'ldi. Barcha insonlar qiziqish bildirib, ma'lumot olishlari mumkin bo'ldi bu tadbirda. Va bundan tashqari ma'lumot o'rnida aytib o'tish joizki, ushbu bizning rasmiy diler sifatida kompaniyamizdan xarid qilingan avtomobillar, elektromobillar, ya'ni 5 yillik sifat kafolatiga ega va shu qatori aytib o'tish joiz bo'ladiki, chegaradan kirib kelgan, bizga rasmiy dilerdan tashqari boshqa noqonuniy yo'l bilan kirib kelgan mashinalarni kompaniya tomonidan Xitoydan taqiqlash tizimi o'rnatilgan. Shuning uchun qiziqish bildirgan, shu elektromobil sotib olish niyati bo'lgan mijozlarimizga batafsil ma'lumotni ushbu bizani kompaniyamizga kelib, to'laqonli ma'lumot olib, xarid qilishlari mumkinligini eslatib o'tamiz.